Oyimni sochlarini kestirib, ozgina turmaklatmoqchi edim. Shunga yordam bera olasizlarmi? Qilib qo'ya olamiz. 700 ming bo'ladi. Kesib, bo'yab, ukladka qilib qo'yishimiz. Pulingiz yetadimi? Haligi sal kelishtirib berish iloji yo'qmidi? Yo'q, men qilib bera olmayman. Nargiz. Nargiza. Tinchlikmi? Klient keldi. Olasanmi? Nega o'zing olmading? Faqat pulligi kam ekan. Voy. Endi ozgina pulim yetmayapti-da, singlim. Sal-pal kelishtiring. Iltimos. Bu yer savdolashadigan bozor emas. Hamma narx belgilangan. To'la olmasangiz bilmadim endi. Agar sizlar olmasanglar, men o'zim kesib qo'yaman, xo'p, xolajon? Ozgina kutib tursangiz, bilan tugatishim bilan o'zim sochlaringizni chiroyli qilib qo'yaman. Rahmat. Xo'p, rostdanmi? Rostdan. Munis, sen qimmatchisan-ku. Voy. Endi onaxonlarga chegirma qilib beramiz, a? Necha pulga qilib berasiz? Yarim pulini bersangiz bo'ladimi? O'zi 200 ming pulimiz bor edi-da. Maylimi? Mayli, mayli, bo'laveradi. Siz o'tirib turing, xo'p, xolajon? Hozir tez bo'laman. Xo'p, ko'rgan. Ana, sizga. Rahmat. Qayerda o'tirsinlar? Mana shu yerga o'tirib tursak bo'ladimi? Ha, mana bu yoqqa ham o'tiravering. Kel, qo'ylab turamiz. Bo'pti. Men hozir klientim keladi, chaqirib yuborarsan. Qizlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalomu alaykum. Qizlar, rahbarimiz kelyapti. Voy, eshitdinglarmi? Yangi rahbarimiz shunaqa chiroyli ketib olgan ekan. Lekin buni ustiga qizlar juda ham qattiq qo'l ekan. Hamma joylarni tozalab chiqinglar. Men o'zi shimma qildim, qizlar. Bo'linglar, bo'linglar. Qizlar, tezda hamma yo'lni yig'ishtirish kerak unda. Voy, buncha vahima qilasan, ey. Nima vahima qilmayman? Hormanglar. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salom qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismim Omina. Men shu salonning yangi rahbariman. Seni o'sha kungi tiling uchun ishdan haydab